O'sha Olimpiadadagi ishtirokimiz bo'lsin, jahon chempionatiga yo'l olishimiz, KAFA musobaqasi va mana bu terma jamoamiz qayd etayotgan natijalar, Misrdek jamoani o'tgan o'yinda mag'lub etishimiz, bularning barchasi samarali tarzda, tizimli tarzda olib borilayotgan ishlarning mahsuli. Yaxshi kadrlar namoyish etildi. Eldor Shomurodov, Taremi bugun kurashishdi, jang olib borishdi. O'yin tugagandan keyin tabassum bilan bir-birlarini olqishlab qo'yishyapti. Hozir xuddi shunaqa Alirizo Beyranvand hamda Abduvohid Ne'matovda va ochig'i bir paytlar kuchli terma jamoalarga qarshi o'ynaganda raqiblar sal boshqacharoq qaraydigan paytlarni ham ko'rgandik. Lekin hozir ayniqsa oxirgi 2 yilda bilmadim, yurtimizda qandaydir futbol to'lqini yuzaga keldi deb aytishimiz mumkin. Natijalar borasida ham, infratuzilmalar borasida ham, o'zi shu infratuzilma bo'lsagina sekin-asta bu baribir natijaga ta'sir o'tkazadi. Bu tabiiy jarayon. O'sha infratuzilma tashkil etilishi, qurilishi boshlandi, davom etyapti, hali yana ham shakllanib boradi. Yaqin yillar davomida katta stadionga ega bo'ladigan bo'lsak, o'sha katta stadionda o'ynayman deb ko'zi chaqnab turadigan qora ko'zlarimiz qancha-qancha farzandlar, bolalar yetishib chiqib kela boshlaydi. Bugun Italiyaga mag'lubiyatga uchragan taqdirda ham o'sha terma jamoaning jahon chempionatida o'ynaganini ko'rib turib, keyingi avlod biz ham boramiz shu yerga deb aytib o'tadi. Va bejiz aytganim yo'q, biz yana kattaroq natijalar uchun albatta jahon chempionatiga qaytamiz. Eronliklar boshlashadi penaltilar seriyasini. Abduvohid Ne'matov darvozada. Darvozani almashtirishmoqchimi? Negadir to'xtalish bo'lib qoldi. Yo'q, joyida hammasi. Amir Nurafkon to'pni ushlab olgan, birinchi zarbani aynan u amalga oshiradi. Zaxiradan ikkinchi bo'lim avvalida maydonga tushirilgan futbolchi. Darvozada esa Abduvohid Ne'matov. Omad tilaymiz. Bosim uyushtiryapti o'zbekistonlik muxlislar Nurafkonga. Bu ham muhim. Hushtak chalindi, ruxsat berildi. Chiziqqa turib oldi Abduvohid. Nurafkon chap oyoqda zarba beryapti. Topganda yo'nalishni topdi. Men qaytardi deb o'yladim. Chunki ovoz ham keldida o'sha qo'lga tekkanligi. Ammo tan olish kerak, zarba kuchlilik qildi. Yo'nalish topgan taqdirda ham zarba o'ta kuchlilik qiladigan bo'lsa, baribir o'tib ketadi to'p. Mana kichik rikoshet bo'lganda bu yerda. Terma jamoamiz yetakchisi sardori Eldor Shomurodov boshlaydi bizda penaltilar seriyasini. Eldor to'pni o'rnatyapti. Alirizo Beyranvand yaqindagina u Bashakshahir safida 90+ daqiqada gol urib penaltidan jamoasiga muhim ochkolarni keltirgandi. Ruhiyati ajoyib darajada. Hozir ham uradi mana shu zarbani, golga aylantiradi Eldor. To'pga yaqinlashyapti. Zarbani amalga oshirdi. Aldadi. Aldadi. Beyranvand o'zidan chap tomonga tashlandi. Eldor esa qarama-qarshi yo'nalish bilan to'pni darvozaga tushirdi. Qarang, ustun yonginasidan o'tib ketdi. Juda ham aniqlik bilan tepgandi bu yerda. O'sha eronlik futbolchi kuchga e'tibor qaratgan bo'lsa, bizda aniqlik bo'ldi. Ikkinchi penaltilarga navbat berilyapti. Muhammad Gorbani, u ham zaxiradan o'yinga qo'shilgandi, faqat uchrashuv avvalida Said Izzatullohiy jarohat olgach. Eronda zaxiradan maydonga tushganlar penalti tepishyapti. Abduvohid hozir atayin mana bunday harakatlarni amalga oshirmoqda, raqibning ruhiyatini izdan chiqarishga harakat qilmoqda. Bu ham darvozabonlarda bor narsa. Demak, Gorbani va Abduvohid markazga debdi bu safar eronlik o'yinchi Muhammad Gorbani. Bo'ladi baribir hayajon. O'rtoqlik turniri bo'lgan taqdirda ham. Ikki bir Eron oldinga chiqib olyapti. Jamshid Iskandarov kelmoqda, chapaqay futbolchimiz odatda zarbalarni chap oyoqda beradi u. O'z klubining penalti tepuvchi o'yinchilari bajarishyapti. Shomurodov mana Neftchi safida o'sha penaltilarni tepadigan Jamshid Iskandarov. Futbolda o'sha bir ibora borku, shtatdagi penaltichi. Ha. Beyronvand o'ng tomonni ko'rsatdi Iskandarovga. Chalg'itishga urinyapti. Hozir qaytardi Beyronvand. Iskandarovning zarbasidan keyin to'pni. Ustunlik Eron tomonida bo'lmoqda. 2-1. Endi Ne'matov o'zini ko'rsatishi kerak bo'ladi. Eronliklar asosan zaxiradan maydonga tushgan futbolchilardan foydalanishmoqda. Muhammad Mahdi Mohibiy bu ham o'yin oxiriga yaqin o'sha Alirizo Kushki bilan birgalikda bahsga qo'shilgan futbolchi. Mohibiy qaytardi, qaytardi. Abduvohid Ne'matov. Ha, qadrli do'stlar, endi zarbani aniq tarzda amalga oshirishimiz kerak, hisobni tenglashtirib olishimiz uchun. Bilmadim seriya qanday tugaydi-yu, lekin Abduvohid kamida bitta seyvni namoyish etadi degan fikr bor edi. Ha, ishonch bor edi menda ham. Oxirini o'zi tepadi-yu. Bilib bo'lmaydi, Abduvohid penaltilarni yaxshi ijro etadi qaytarishdan tashqari. Abdulla Abdullayev jamoada juda bosiq, vazmin futbolchilardan biri. Gol kerak. O'zi ham yaxshi biladi gol kerakligini. Bu safar ham aldadi darvozabon. Xuddi Eldor Shomurodov kabi. Faqat Eldor Shomurodov chap tomonga yo'naltirganda, Abdulla Abdullayev esa o'ng tomonga. 2-2. Tenglashdi hamma holat. Juda ham hayajonli baribir. Juda ham hayajonli penaltilar seriyasi qandaydir jamoani yana ham ich-ichidan birlashtiradigan, jipslashtiradiganga o'xshaydigan bir jarayon. O'zi shunaqa ham. 19-raqam egasi Majid Husayni. Asosiy tarkibda, asosiy tarkib vakillariga navbat boshlagan futbolchi. Qani Abduvohid yana bitta. Nigohlar. Bu xuddi bokschilarda jangdan oldin bir-biriga qarab turgan holati bor, shunga o'xshaydi. Abduvohid qandaydir shu yerda ham yutib olish muhim. Demak, zarba yo'llandi. Bu safar chalg'ita oldi eronlik futbolchi zarba berishda. Majid Husayni 4 tadan zarbani amalga oshirishdi. Eronliklarda 3 ta aniq. 4-zarbaga biz endi kelamiz. Rustam Ashurmatov kelyapti. Eron chempionati orqali ular bir-birini yaxshi bilishadi. Ashurmatov, Beranvand. Zarbasi aniq. Juda ham aniqlik va kuchi bilan to'pni tepdi. Alirizo Beyronvand yo'nalishini topgan bo'lsa-da yetib bora olmadi. Yana tenglashyapti seriyada hisob. Olib bo'lmas zarbalar deyiladi. Shunaqa urinishlardan bo'ldi. Ne'matovning o'zi beradi hozir to'pni. Raqib futbolchiga, bu ham asos tarkibda bahsni boshlagan Milad Muhammadiy. Milad Muhammadiy, Abduvohid Ne'matov. Milad zarbani amalga oshiradi. Ne'matov! Qaytardi. Qaytarish tugul, mahkam ushlab oldi. Ne'matov men tepaman, men tepaman deyaptimi? Kimga bermoqchi? Aslida bermoqchi bo'lmadi menimcha. Abduvohid juda ham Qarang, birinchi harakatni amalga oshirib, keyin reaksiya namoyish etdi bu yerda Abduvohid Ne'matov mana. Hozir Qoyil. kimdir aytishi mumkin, zarba kuchsiz bo'ldi-da deb. Lekin Eldor ham o'sha kuchli zarbani bermadi. Abdulla Abdullayev ham. Muhimi bu yerda aniqlik bilan o'ynashga harakat qilish. Bizda bu narsa muvaffaqiyatli chiqdi. Ammo eronlik futbolchi emas, Akmal Mazgavoy. Ha, shuning uchun ham Abduvohid bir hazillashib oldi. Ular do'stlar, ular jamoadoshlar sobiq va endi Akmal Mazgavoy hal qiladigan palla, so'nggi zarba bo'lishi mumkin. Urinishni amalga oshiryapti. Zarba, gol! Bo'ldi. G'alaba. Yutdik. Eron terma jamoasini yana mag'lub etyapmiz. Ketma-ket ikkinchi bahsda, ha, penaltilar seriyasida, lekin biz bu o'yinning anchagina qismida 10 kishi bo'lib o'ynadik, seriyaga yetib keldik va mana bu g'alabani qo'lga kirityapmiz. Ha, qadrli do'stlar, Eron 11 kishi bo'lib o'ynadi o'yinning boshidan oxiriga qadar, lekin darvozamizni ishg'ol eta olgani yo'q. Bu juda ham muhim narsa, juda ham muhim faktor. Chunki Eron darajasidagi jamoalar odatda bunaqa holatlarni qo'ldan chiqarib yuborishmaydi. Biz esa bugun imkoniyat bermadik. Bitta o'sha kamchilik bo'lib o'ynayotgan paytimizda bitta zarba bera olishdi xolos. O'sha zarbani ham Abduvohid Ne'matov bartaraf etishga muvaffaq bo'ldi. Al-Ain International Cup, biz g'alaba qozondik, qadrli do'stlar. Ha, yodingizda bo'lsa, o'sha CAFA Nations Cup'da raqib eronliklar bir kishi kam bo'lib qolganda, ular himoyalanishgandi, lekin penaltilar seriyasigacha olib bormagandik va ba'zi o'sha muxlislarning fikri bo'lgandiki, raqib bir kishi kam edi deb. Mana bugun biz bir kishi kam bo'lib qoldik, o'yinni davom ettirdik, ishonchli harakat qildik. Penaltilar seriyasida comebackni amalga oshirdik. Bu yerda biz ortda qolayotgandik va o'shanda katta sahnaga Abduvohid Ne'matov chiqib keldi. Penaltilar seriyasi boshlanishidan oldin eslab o'tgandik. Alirizo Beyranvand bu baland bo'yli, qo'llari uzun, yaxshi saviyali darvozabon. U chindan ham 1 metr Osiyo 95 santimetr. Ha, qariyb 2 metr. Endi qo'l ham shunga yarasha uzunligi bor. Mana bu kadrlar alohida ahamiyatga molik, chunki yangi kelgan murabbiy baribir jamoani ichida tezda kirishib ketishi o'ta muhim ahamiyat kasb etadi. Hozir esa butun jamoa bilan birgalikda, e'tibor bering, Hazil Oilaga Mutoyeva, aylangan. ha, Hazil Mutoyeva kulgu va Kanavaro ham yuzda tabassumlar. Bu muhim. Bu juda ham muhim. Murabbiy, jamoa bir tanu bir jon bo'la olishi. Ayni damga kelib bu jarayon bizda boshlanib bo'lgan va bu jarayonga jamoalar kirib bo'ldi. Jamoa ham, murabbiy ham kirishib bo'ldi. Boya aytmoqchi bo'lganim, Alirizo Beyranvand baland bo'yli, qo'llari uzun, ammo biz alohida esladik, alohida ta'kidladik.